Shu xonadonmidi? Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamayapsizmi? Keling, xizmat. Kecha siz bilan telefonda gaplashuvdik. Ha? Ish bor degandik, shunga keldim. Ha, bu keling, keling, aka, marhamat. Keling. Mana shu ko'rib turgan joyingiz aka. Hop. Mana tupli pollarni уже simlari yotqizilgan hammasi. Ustalar bilan ozgina kelisha olmay qoldim, shundoq tashlab chiqib ketishdi. Mashina стоячка qilish kerak ustini, keyin malyarkasini qilish kerak, gips kardon, xullas hammasi. Bo'lmasam men bitta hisoblab aytaveraymi sizga ish haqini. Yaxshi bo'lardi kelishib olsak. Bo'ldi, bo'lmasam kelishib olamiz aka. Bo'ldi, bo'ldi. Men bolalarni olib kelaveraman ertaga. Bo'ldi, bo'ldi aka. Bo'ldi, kelishdik aka. Aka, ko'rdingiz, bolalarni ishga tushirganman. Bolalar ishlashyapti. Shunga ozgina avans bersangiz, bolalar uyga ro'zg'or qilib olishardi. Ay, bo'ldi, bo'ldi aka, gap bo'lishi mumkin emas. Hop. 300 berib tursam bo'ladi, a? Bo'ladi, bo'ladi aka, bo'ladi. Bolalar ishlashyapti, ko'nglingiz xotirjam bo'lsin aka. Aka, umuman xavotir olmang. Tez ishni bitiramiz. Чётко qilib beringlar, puldan muammo yo'q. Bo'ldi, hop bo'ladi aka. Hop. O'rtoq, boshlaganimiz ham yaxshi bo'ldi. Jamshid akam kelsalar, avans olsa yaxshi bo'lardi, uyga ro'zg'or qilib berardi. To'g'ri aytasan o'rtoq, olsa yaxshi bo'lardi. Man ham onamlarga dori olib berardim. Keyin bemalol ishlardik. Hormanglar bolalar. Jamshid aka, aka sizda gap bor edi. Nima gap? Jamshid aka, avans olgan bo'lsangiz ozgina bersangiz bo'lardi. Uyda onamni mazalari yo'q edi, dori olishim kerak edi. O'rtog'imni ham uyida ro'zg'or yo'q ekan. Menga qaralaring. Ertalabdan muammolaringni tiqib pul so'ramalaring ukam. O'zi uy egasidan pul olganim yo'q. Ishni bugun boshladik-ku. Olasanlar shu pulingni. Naminchi puldan boshlaysanlar. Menga qara, tez-tez qillaring ishni, keyin pulingni olasan. Tushundingmi? Ey! Nima qilib o'tiribsan, ishlamassan? Ishlasalaring bo'lmaydimi? O'tirishingni qara telefon tutib. Sizni kutib turgandim, aka. Nimaga kutasan? Nima muammo yana? Ikkisini avans olgan bo'lsangiz, bersangiz yaxshi bo'lardi, uyga ro'zg'or qilish kerak, aka. Ana kuni so'raganda olmadi o'tdingiz. Menga qara, yeb ketayotgan joyim yo'q-u. Ha, oling shu pulni beraman men ham. Hali uy egasidan pul olganim yo'q ukam. Bor kir ishingni qilgin. Pul deysanlar, ish qilmaysanlar. Jonga tegdi bular ham bor-u. O. Alo. O'rtog'im, opamsan. Kechagi anundan bir lakasidan hal qilaylik. Ha? Ya puldan muammo yo'q.